35 000 so'm yuz uchun уход. To'g'ri eshitdingizlar. Yaqinroq kelinglar, bu videom sizlar uchun. Цвет i zo'r bo'lsin, lekin hamyonbop bo'lsin deydigan klientlarimiz uchun vitamin C bilan ichida облепиха si bor kremimiz yuzga zo'r tiniqlik beradi, hamda esa yuzni oziqlantirib, vitaminlar bilan to'yintirib beradi. Yuzni zo'r taranglatib, tortib, kollagenni sintezlab beradi. Yuzim quruq deydiganlar uchun aloyli variantidan bor. Yuzni chuqur namlantirib beradi. Yuzimda угри larim bor, aknelarim bor, угри dan qolgan dog'lar bor deydiganlar uchun esa yuzni normallashtirib beruvchi, yog' balansini normaga soluvchi ana shunday turidan ham bor, qizlar. Keyin esa yoshi kattaroqlar bo'lsa, yuzim lifting effekt aytib bersin, ajillarim yoyib bersin deydiganlar uchun esa ana shunday kremlarimizdan bor. Ko'p vaqtlaringizga yetadi, ishlatish uchun ham удобный narsa. Bemalol direct yazsangizlar bo'ladi. Grammi esa 100 gramm bo'ladi. 35 000 so'mdan bemalol xarid etsangizlar bo'ladi.